berişligi onu Allah kuzatıp turganligi sebebiden unga turtki bo'ladi. Uni bu ishni amalga oshirishligida asosi mantiqiy asosi bor. Ertaga Xudo oldiga boramiz. Bu hisob kitobni mendan Alloh taolo so'raydi. Meni iymonim bunga komil, birovning haqqi menda qolib ketsa, qiyomat kunida bunga men javob bera olmayman degan axloqiy mezon, e'tiqodiy tushuncha jamiyatda musulmonning dahridan ko'ra manfaatli faoliyatda ekanligiga dalolat qiladi. Men bitta kichkinagina misol keltirdim. Endi bu misolni ba'zi odamlar jamiyatda o'zi musulmonman deb turib, birodar, alhamdulillah, subhanalloh deb o'zini birodarini uxlayotganlarni misol qilishmasin bizga. O'zi namoz o'qib turib, birovning haqqini yeb ketayotganlar, o'zi taqvodor ko'rinib, o'zining turishiga, siyratiga islom siyratini ko'rsatib, aslida musulmonlarning haqqini qo'rqmasdan yeb yurgan odamlarni misol qilishmasin bizga. Ularning dunyo qarashlaridagi amallari dahriylarki bilan bir xil. O'zlari musulmon, namoz o'qiydi, ibodatli odamlar, lekin bu ibodatlarining amaldagi holati, birovning haqqini yeyishlari, shariatga amal qilmasdan zohir ko'rinishlarda 5 vaqt namozni o'qib, Ramazonda roza tutib, haj kuni hajga borib, umrada selfie tushib yurgan odamlar bu zohiriy amallar bular. Alloh subhanahu va taolo qabul qilsin, inshaalloh qiyomatda uning javobini, savobini olaveradi. Lekin birovning haqqi to'g'risidagi tushunchalar dahriylarni ko'zini ya'ni aldamasligi kerak. Dahriy tushunchadagi odamlar bularga qarab baho bermaslik kerak. Umumiy ma'noda Alloh ko'rib turibdi, qiyomatda meni hisob kitob qiladi degan inson albatta jannatni umid qilganidek qiyomatda hisob kitobdan da ham qo'rqadi. Jannatni umid qilish shart emas, amal qildingmi, hech kimdan ta'ma qilmagin degan odam unda qiyomat kunida javobgarlikni ham esdan chiqarib qo'yadi. Shuning uchun islom mezonni, tarozini juda aniq, tilla tarozidan ham ya'ni zira sezgir sifatda o'rtaga qo'ygan. Buni biz ilohiy dastur sifatida qabul qilganmiz va buning qarshisida bu mantiqni yengib tashay oladigan dahriy tushunchadagi birorta odam yo'q. Menku o'zbek zabon o'zini dahriyman deb yurgan odamlarni har doim bahsga maydonga chaqiraman, ular birortasi kela olgani yo'q. Lekin agar o'rtada tarjimon bo'lsa, hozir shu kunda bu o'zbek dahriylarini qo'ring, hozir shu kunda o'sha Dawkins deganlari bilan ham bahs qilishga tayyormanman. Mantiq asosida shariatning haqiqiy ma'noda maydonda g'olib ekanligini Dawkins bilan ham bahs qila olaman. Chunki aql, sog'lom aql insonni dahriy bo'lishligini ta'minlamaydi. Sog'lom aqlda insonning dahriylikka rozi bo'lishligi kuzatilmaydi. Aql buzilsa inson o'sha mantiqiy buzuqlik, fosil doirada shu holatga tushadi. Demak, umumiy xulosa, birinchi savolga javob shu. Dindorlar jannat umidida amal qilishlari bir milliarder odamni obro' uchun amal qilish bilan bir xil ku degan tushuncha noto'g'ri. Musulmon odamning jannat uchun amal qilishligi u qilingan amallariga umid ma'nosi bor. Inson bir ishni qilayotganda unga tashviq qilgan ishiga nisbatan Allohning va'dasi bor. Lekin aniq mana shu 5 vaqt namoz o'qidim, namozimni evaziga men aniq qiyomat kuni Allohni qarz qilib qo'ydim, jannatni olaman degan tushuncha yo'q musulmonda. Mana shu joyda noto'g'ri fikrga xulosa yasamaslik kerak. Biz qilgan amallarimizdan umid qilamiz. Va shu bilan birga umidning ro'barosida qo'rquv ham bor bizda. Agar qabul qilmagan bo'lsa nima deb javob beramiz degan tushuncha ham bor. Musulmonning dunyo qarashi, o'shaning uchun shu gapni shu sitatani doim qaytaradi musulmonlarni dunyo qarashlari dahriylarning dunyo qarashlari cho'qqiga yetgan joydan musulmonlarniki boshlanadi. Nimaga? Dahriylar rosa borsa qabrgacha fikrlaydi. O'ldim, tugadi, hamma narsa tamom bo'ldi deydi. Musulmon esa qabrdan keyin yana yangi savol-javob boshlanadi deydi. Shundan biling, shundan tushuningki, musulmonning dunyo qarashi qilayotgan amallarida qabrda ham javob berishligini, qiyomatda qayta tirilib Allohning huzurida yana alohida javob berishligi, dunyoda kim bilan salom alik oldi berdi qilgan bo'lsa, hammasi bilan bitta-bitta hisob-kitob qilishligini bilib, shu asosda hayot kechiradi.
bu kadar dünya karıştığı adam başka kim var? Kim bu kadar keng fikirliydi? Kim bu kadar uzakını közlep hayat geçirdi? Albatta Müslüman itikadı degan adam. Dahriler bunu ta iman keltirip bu hesap kitabını kalplerde hız kılmagullarıca ular bu dünya karışını şuna alışmaydı, yetişe alımaydı bu seviyede demek layık bola alışmaydı. Şunun için bu savalını özü geçirince tohtatamen devamı da bana şu savalını kuvvetleydigen bazı savallarımız ve cevaplarımız hem boladı. İkinci saval, eğer Allah Yahudilikni ve Hristiyanlikni yaratken bulsa, nima uchun ularga yomonlik qilgan Yahudi yoki Hristiyanning qalbiga ziyo sochmasdan musulmonlarga jihod farz qilgan deyaptilar. Bu savol o'sha insonning fikriy dunyo qarashidagi noto'g'ri informatsiyadan tug'ilgan istirobni aks sadosi, inikosi deyiladi. Ya'ni inson noto'g'ri fikrlar, islamofobiyadan tug'ilgan noto'g'ri fikrlar oqibatida mana shu savolga kelyaptilar. Ya'ni kishining fikrlarida savolning xulosasida Yahudiylar, Nasroniylarni Alloh taolo yomon ko'rganu ularni adashtirib qo'ygan, qalbiga ziyo solmagan va musulmonlarni ularning ustiga jihod qilishlikka farz qilgan. Bu juda ham tor va juda ham asossiz gaplar. İslom Yahudi va Nasroniylarning ustiga jihod qilishlikni farz qilgan degan gap yo'q. Aksincha Yahudi va Nasroniylarni ahli kitob sifatida e'tibori borligi va Yahudi va Nasroniylarning ayollarini musulmonlar bemalol nikohlariga olishlari to'g'risida ijozat oyatlari Yahudi va Nasroniylarning so'ygan qurbonliklarini sigir, qo'y, tuya, otga o'xshagan so'yus jonliqlarini musulmonlar ham yeyishlari mumkinligi to'g'risida bir qancha oyatlar bor. Moida surasida alohida bunga Alloh subhanahu va taolo ijozat bergan. Bu ularning ayollari bilan birga nikoh doirasida bir oila bo'lib yashashlikka ruxsat berayotgan Alloh taolo ularni o'ldirishlikka yana boshqa bir oyatda buyursa, mantiqan ziddiyat bo'ladi. Unda boshqa oyatlarda ularni to'g'risida salbiy fikrlar qattan kelib chiqqan desa, ular siyosiy maydonda bo'layotgan hodisalarga munosabat sifatida bildirilgan. Savollarning ba'zi savollarda ham yana keldi. Hozir shu savolni aytib ketayin, sababi bu mavzuga aloqador. Savollarni birida aytayaptilarki, nima uchun mushriklarni qayerda bo'lsa ushlab o'ldiring, bog'lab ularni asir qiling degan oyat bor, deyaptilar. Ya'ni o'sha islomga muxolif bo'lgan ba'zi jamoalarni o'ldirish to'g'risida oyat bor. Albatta Qur'oni Karimda Tavba surasida. Va faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum waq'uduhum waqsuduhum kulla marsad waq'uduhum kulla marsad degan oyat bor. Ya'ni mushriklarni qayerda topsangiz, Ashhurul Hurum insalah bo'lgandan keyin, Ashhurul Hurum oylari chiqqandan keyin ularni ushlagan joyingizda o'ldiring, ya'ni bog'lab qo'ying, o'tkizib qo'ying, har bir o'rinlarida ularni asir oling degan oyat bor. Mana shu oyatni savol qilib so'rayaptilar aslida. Lekin bu oyatdan sal yuqoriroqqa chiqsangiz, oyat Makka-i Mukarramadan o'sha mushriklarni, islomga muxolif bo'lgan, iymon keltirmagan odamlarni chiqarib yuborishlik, islomning asl markazida islomdan, musulmondan boshqa odam turishligi strategik ma'noda xato ekanligi uchun Alloh taolo bu strategiyani islomning markazida faqatgina musulmonlar bo'lishligi kerakligini 1400 yil oldin harbiy dars sifatida musulmonlarga o'rgatyapti. Shuni ko'rasiz. Bu butun dunyoda mushrikni ushlab olsang o'ldir degan emas bu. Bu aynan hozir ham amalda Makka mukarramaga tegishli. Makkaga borgan odam Makkaga kirib borishlikda alohida chegara bor. Kofirlar kira olmaydi degan strelka qo'yib qo'ygan. Kirmaydi hozir, kirgizmaydi. Nimaga kirgizmaydi desa, nimaga oq uyga sizni kirgizmaydi? Xuddi shuning singari. Nimaga Pentagonga kira olmaysiz siz? Xuddi shuning singari.
Her bir devlet, küçük devlet, özünün merkezi karargahıya başka düşmanlarını, notanış adamlarını kırgışını haklamaydı. Bu stratejik ahamiyetteki ilmi hakikat bu. Bu ayette üçlegen cayında öldür degeni, onlarını uşa şartnamı tügegenden ki çıkıp yetiştikleri için tahdit. Kırmıysan indi buldu. Bu cay stratejik ahamiyetki ege cay. Müslümanların merkezi bu cay. Bu cayge müşriklerini, kafirlerini kırışı mümkünmez. Nimege bu hukuk, insan hukukları büzülüyepti? Degen adamlarga yukarıdaki savallı bizden beremez. Nimege Pentagon'a kırgızma yaptık hiç kim mi? Nimege Massad'ını merkezlerge kralmıyorsunuz siz? Nime üçün? Nimege Mi 6'ını teşkilatlarının içine kırıp onlarını